Oh, after you go. Asrlar mobaynida bir daryodan suv ichib, hayot ne'matlaridan birgalikda bahramand bo'lib, sinov va tashvishlarini hamjihatlikda yengib kelayotgan xalqlarimizning do'stligi va yaqin hamkorligi doimo bor davom bo'ladi. این سفری دولتی شما را به تاجیکستان شوکت میرمانویش در تاریخ مناسبت های دو کشور رویدادی مهم میدانید. ایکی قرداش خلقنین توب منفعتلاریگه دولوک جواب برایدگن اتفاقچیلیک مناسبتلاری دورستگی شرطنامانین امزالانش مذکور tashrifimizning eng muhim natijalari bo'ldi desak, bu ham haqiqat.